Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Kerakli xabarlar berib boriladigan kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va videoyimizni manfaatli deb bilsangiz, ko'pchilikka yetib borishi uchun birgina like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. 22-24 dekabr kunlarga ob-havo prognozi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. 22 dekabrda ba'zi joylarga tuman tushadi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat 22 dekabrda kechasi 3-8 daraja sovuq. Kunduzi 3-8 daraja iliq. 23 dekabrda kechasi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq. Kunduzi 7-12 daraja iliq. 24 dekabrda kechasi 0-5 daraja iliq. Kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. 22 dekabrda ba'zi joylarga tuman tushadi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat 22 dekabrda kechasi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq. Navoiy viloyatining shimolida 3-5 daraja sovuqgacha, kunduzi 8-13 daraja iliq. 23-24 dekabrda kechasi 2-7 daraja iliq. Kunduzi 13-18 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. 22 dekabrda ba'zi joylarga tuman tushadi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat 22 dekabrda kechasi 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq. Kunduzi 8-13 daraja iliq. 23 dekabrda kechasi 0-5 daraja iliq. Kunduzi 12-17 daraja iliq. 24 dekabrda kechasi 2-7 daraja iliq. Kunduzi 12-17 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. 22 dekabrda ba'zi joylarga tuman tushadi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat 22 dekabrda kechasi 0-5 daraja iliq. Kunduzi 10-15 daraja iliq. 23-24 dekabrda kechasi 2-7 daraja iliq. Kunduzi 14-19 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. 22 dekabrda ba'zi joylarga tuman tushadi. Shamol sharqdan 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat 22 dekabrda kechasi 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq. Kunduzi 5-10 daraja iliq. 23 dekabrda kechasi 0-5 daraja iliq. Kunduzi 7-12 daraja iliq. 24 dekabrda kechasi 7-12-7 daraja iliq. Kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. Respublikamizning tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. 22 dekabrda ba'zi joylarga tuman tushadi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat 22 dekabrda kechasi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq. Kunduzi 3-8 daraja iliq. 23-24 dekabrda kechasi 0-5 daraja iliq. Kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: O'zgidromet.